Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugun 1-iyun, yozning birinchi kuni va birinchi bozori, yakshanba kuni Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Sergeli mashina bozoridan Spark so'ragan obunachilar uchun Spark narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Video boshidan like bosib qo'yamiz. Kommentariyada yaxshi fikrlarni yozib qoldiramiz, do'stlar. Videoni uzmasdan olib ketaveramiz. Bilaman, hozir quyida keltiriladigan muammolardan hech bo'lmaganda ikkitasi sizda bor. Gijjalarni yo'qotuvchi, katta qorni borlarga maxsus massajyor apparatlar, bo'g'im og'riqlari, revmatizm, artrit, poliartrit, osteoxondroz, bo'y pastlik, buyrak, jigar, oshqozondagi yallig'lanishlar, protein, kreatin, geyner, aminokislota kabi barcha turdagi sport ozuqalarini Sof Savdo onlayn magazini orqali topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Birin-ketin ko'rsatib ketamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube'ga ko'rsatsa bo'ladimi? Yili bilan narxini aytib olmasmi? Yili 19. Narxi? 8400 so'radi. 88. Rahmat aka. Hop, yili va narxini so'rab oldik akalardan. Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi? 2020 7300 ekan. Ko'rsatsak bo'ladimi aka YouTube'ga? Bo'ladi. 2020 do'stlar. Havolarimiz holati ham yaxshi turibdi. Mexanika. Mashina orqadan ko'rinishlari. 48 000 yurgan, telefon nomerlari 97 701 38 34. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Краска tozami aka? Top toza. Faqat naqd kam yo variant ham qilib berasizmi aka? Variant ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Rahmat. Varianti ham bo'laveradi deyaptilar. Xohlaganlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, do'stlar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube'ga ko'rsatsak bo'ladimi aka? Yili bilan narxini aytib olmaysizmi endi? Olinganmiz. Necha pul oldingiz? Oldingan deysizmi? Yo, necha pul o'zi narxi? 7000. 7000. Yili nechiganmi? Assalomu alaykum. Ko'rsatib ketsak bo'ladimi aka YouTube'ga? Olindimi? Yili bilan narxini ayta olmaysizmi? 21 7700. Mexanika. Rahmat. 21 7700, Kinda Blue deydimi, shunaqa rang yangi chiqqani. Hozir olib ketishdi dedi. Endi ko'pchilik bir marta boshqa kanalga chiqqandan keyin chiqdiki deyishadi. Lekin ko'pchiligi e'tibor berishmadi. Agar ko'proq kanalga chiqsa ham zarari yo'q u narsani. Sababi oladigan xaridor ko'payadi, ko'proq kishiga yetib boradi. Shunisi plyus bo'ladi. Darvozaga kirgan darvozadan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube'ga ko'rsatsak bo'ladimi aka? Yili nechada? 2019, мокрый asfalt rangida Spark avtomobili. Metan gazlar bor. Holati yaxshi turibdi. Краска qanday aka? Ikkita eshikda bor faqat. Qolgan joylari toza. Narxini qancha deyapsiz aka? 6300 kami bor. Faqat naqdmi yo variant ham beraverasizmi aka? Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 97. 97lik 720. 720 79. 79 99. Rahmat aka. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar do'stlar, bemalol.